Assalomu alaykum hurmatli kuzatuvchilar. Biz bugun Zinkar firmasini mahsulotlari bilan qisqacha tanishtirib o'tamiz. Bu apparatlarimiz barcha turdagi yengil yuk avtomobillari, avtobuslar, selxoz texnika, elektromobillarni diagnostika qilish, programma qilish, adaptatsiya, kalibrovka, zbros obuchenie qilishda foydalansa bo'ladi. Va apparatlarimizda qo'shimcha mahsulotlari ham bor. Va bu firmani injenerlari bilan hamkorlikda ishlagan holatda O'zbekistondagi bor avtomobillarni muammolarini hal qilish uchun maxsus programma yozilganmiz. Bizda bu apparatlar uchun servis xizmatlarimiz ham bor. Ya'ni programmadan chiqib ketish holatlarida, obnoviyani qilish kerak holatlarida, sinish holatlari yoki kuyish holatlarida biz yordam qila olamiz. Bu apparatlarni ishlatishni o'rgatamiz va o'rgangan ustalar uchun maxsus sertifikat ham beramiz. Biz nafaqat O'zbekiston uchun, balki qo'shni davlatlar uchun ham apparatlarimizni yetkazib bera olamiz va masofadan turib ham o'rgata olamiz. Bu apparatlarimiz haqida to'liq ma'lumot olish uchun profilimizga kirib, to'liq videosini ko'rishingiz mumkin. Kimga shunaqa apparatlar kerak bo'lsa, pastdagi nomerlarga bemalol murojaat qilsangiz bo'ladi.